Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sport Society'ning YouTube kanali kuzatuvchilari. E'tiboringizga jahon yakkakurash olamida ro'y berayotgan voqealiklarga oid tahliliy dasturimizni e'tiboringizga havola etamiz. Bugungi dasturimiz UFC 273 turniriga bag'ishlangan va studiyamizda har doimgidek doimiy ekspertimiz, taniqli sharhlovchi Davron aka Fayziyev bor. Assalomu alaykum. Davron aka, xush kelibsiz. Rahmat. Barcha kabi siz ham ushbu jang kechasini intiqib kutayotgan bo'lsangiz, ajab emas. Yaxshi kart terilgan. U bir o'tgan safargi dasturimda aytgandim. Dana White juda bir katta bitta jang bo'lsa, uni ketidan 2-3 ta o'rtacharog'ini qo'yadi. Shu orqali u balansi ushlab keladi deb aytgandim va buni tasdig'i 273 bu yerda katta bir nomlar yo'q baribir. Hali yengil vaznning liderlari yoki og'ir vaznning liderlari bunaqa nomlari yo'q. Eng top pul ishlaydigan pay-per-view yetakchilari yo'q. Lekin qanaqa qiziqtirib qo'ydi. Ikkita chempionlik jangini bitta kartga joyladi. Plus eng yorqin yetishib chiqayotgan talantli, shovshuvli jangchini bitta kartga joyladi. Ya'ni 3 ta jangni boyagi bitta katta pay-per-view'ni darajasiga olib chiqdi-da. Shuni hisobiga Dana White har bittasini katta daromadli eventga aylantiradi. Tushunarli, hozir barchani qiziqtirayotgan savol UzReport kanali ushbu turnirni jonli ravishda efirga uzatadimi? Hozircha bilmayman, lekin doimgidek o'zim o'sha murojaat qilganman rahbariyatga, shunaqa katta turnir, muxlislarni katta qiziqishiga sabab bo'layotgan turnir olaylik degan murojaat qilganman. Harakatni boshlashgan, biroq hozir bu yildan e'tiboran sal qiyinchilik tug'ilyapti, sababi o'sha translyatsiya huquqlarini bizning hududga taqdim qiluvchi kompaniya o'zgargan o'tgan yilgiga nisbatan, shuning uchun yangi kompaniya bilan sal muzokaralar qiyinroq kechyapti. Endi umid qilaman, hamma muxlislar qatori bu birinchi navbatda o'zimni nima deydi, shu sport turiga bo'lgan qiziqishim, mehrim sababli o'zim birinchi navbatda kutyapman buni, chunki tomosha qilish boshqa, sharhlash boshqa. Mana o'zi his qilib ko'rgandirsiz, sharh paytida emotsiyalar boshqacha kechadi. Sharh paytida odam turnirni bevosita go'yoki ishtirokchisiga aylanib ketadi, ichiga kirib ketadi. Va men shunchaki uyda xotirjam sharhlab o'tirishga, uyda xotirjam ko'rib o'tirishga qiynalaman. Qiynalib ketaman, bir qanaqadir fikr bildirgim keladi. Shuning uchun bitta yo'lini topganman. Agar mavoda translyatsiya bo'lmaydigan bo'lsa, o'zimni resurslarim, Telegramim orqali bo'lsa ham gapirib o'tirishim kerak edi, ovozli chat qilib. Shu juda bo'lmasa ovozli chat qilib yuboraman. Tushunarli. Agar siz Dana White'ning o'rnida bo'lganingizda, asosiy jangni Volkanovski o'sha koreyalik zombini qo'ygan bo'larmidingiz yoki Sterling Yan jangga unga nisbatan qiziqarliroqmi sizning nazaringizda? Men bo'lganimda Yan Sterlingni asosiy jangga qo'ygan bo'lardim. Lekin Dana White'ning o'z kriteriyalari bor. Men hozir taxminan tushuntirib o'taman. Bu fakt emas, ya'ni Dana White chiqib turib hech kimga hisobot bergani yo'q. Nima uchun buni asosiy qildim, nima uchun buni co-main event qildim, tushuntirib o'tirgani yo'q. O'zimni qarashimda Volkanovski bir necha bor chempionlik kamarini himoya qilgan. Pound for pound reytingida kuchli beshlikka kiruvchi va hozirgi kunda UFC'ning tan olish kerak dominant chempionlaridan biri. To'g'ri, uni muxlislari ko'p emas, Instagramda podpishchiklari ko'p emas, uning pay-per-view sotish darajasi yuqori emas, lekin sport prinsiplaridan kelib chiqadigan bo'lsak, buni natijalari baribir yuqori. Chunki Sterling tushunib bo'lmas darajadagi chempion, Pyotr Yan chempion emas, ular o'rtasidagi bir g'alati munosabatlar. Shu fonda Dana White sport prinsipini ustun qo'ydi. Ba'zida qo'ymaydi. Oddiy misol o'sha Colby Covington bilan Jorge Masvidal chempionlik jangi emasdi, lekin asosiy jangga aylandi. U boshqa daraja.
pul. Bu yerda pul ham bo'lgan. Bu yerda pulda farq katta emas. Intriga katta. Yan Sterlingda revansh bo'lgani uchun, o'tgan safar shov-shuv bo'lgani uchun hali bunga qaytsak kerak bu mavzuga. O'sha shov-shuvlik darajasi bu yuqoriroq edi. Chempionlikning nima deydi? Chempionlik kamari egasining darajasi bu yerda yuqoriroq. Amaldagi chempion Volkanovskiyning darajasi Sterlingdan yuqoriroq. Albatta. Opponentni buniki zo'rroq. Yan Sterling chempion bo'lgan, zombi chempion bo'lmagan. Juda bahsli masala. Yaxshi. Keling aka, shu navbatdagi savollarga o'tishdan oldin fight kartni, to'liq fight kartni eslatib o'tamiz. Demak, erta prelimdan o'rin olgan ayollar minimal vazn toifasi, yana somoncha divizioni ham deb qo'yadi. Piera Rodriguez, Kay Hansen. Og'ir vazn toifasi somoncha. Og'ir vazn Alexey Oleynik, Jared Vandera. Shu Alexey Oleynik, Jared Vandera qarama-qarshiligini erta prelimdan o'rin olishi kerak. Asosiy kartda emasmi Oleynik? So'nggi chiqqan posterda xuddi o'sha erta prelimda qo'yilganda shunga hayron bo'ldim. Raqib almashganligi. Balkim shungadir. Demak, navbatdagi qarama-qarshilik Julio Arce, Daniel Santos. O'ta yengil vazn toifasida prelim kartdan o'rin olgan qarama-qarshiliklar esa Mickey Gall, Mike Mellott. Yarim o'rta vazn Jairzinho Rosenstrike, Martin Tibura, og'ir vazn toifasi Anthony Hernandez, Joshua Friend, o'rta vazn Yen Gary, Darian Wicks. Yarim o'rta vazn toifasi hamda ayollar Aspen Lett, Raquel Pennington, o'rta yengil vazn toifasi. Asosiy kartdan esa barchaga ma'lum bo'lib ulgurgan Vince Pichel, Mark Madsen yengil vazn toifasi, Mackenzie Dorn, Tisha Torres ayollar o'sha minimal vazn hamda yarim o'rta vazn toifasida Gilbert Burns, Hamza Chimaev, ikkinchi markaziy jang Piotr Jan, Aljamain Sterling, o'rta yengil vazn toifasi hamda markaziy jang Aleksandr Volkanovskiy, koreyalik zombi Chen Son Jun yarim yengil vazn toifasida. Daron aka, Alexey Oleynik, Jared Vandera jangiga to'xtalsak, erta prelimdan o'rin olishi mana ta'kidlab o'tdik, biroz kutilmagan voqealik. Hali aniq deb ham ayta olmayman, lekin so'nggi posterda shunday berilgan. Nima deb o'ylaysiz, bu jang Alexey Oleynikdan so'nggi imkoniyatimi? Ketma-ket 3 ta mag'lubiyatga uchradi. O'zi men Alexey Oleynikni hozirgi kunda qanaqadir bir ambitsiyalari bor deb o'ylamayman. Shunchaki hali kuchi bor, urushib pul ishlab yuribdi. Shuning uchun bu jang so'nggi imkoniyat emas. Unga jang taklif etilsa urushaveradi. Chunki bitta quroli bor, o'sha bo'g'ib qo'yish. Bunaqa vaziyatda u tirikchilik uchun jang qilyapti haliga. Yo'q, demoqchimanki, o'sha Junior Dos Santos ketma-ket 4 ta mag'lubiyatdan keyin UFC'dan chetlatildi. Alexey Oleynikda hozir 3 ta mag'lubiyat bor. Agar UFC'da qolish uchunmi? Ha, UFC'da qolish uchun. Unaqa agar qaraydigan bo'lsak, ha, agar UFC bilan shartnomasini uzaytirish ma'nosida oladigan bo'lsak, balki so'nggi imkon. Men o'ylaymanki, chempionlikka da'vogar bo'lish uchun, yo'q, UFC'da qolish uchun o'sha ketma-ket 3 ta mag'lubiyatga uchradi. Unaqa yondorsak to'g'ri. Hozirgi kunda Oleynikning reytingi pasayib ketgan va o'ylaymanki, yana bitta yoki ikkita mag'lubiyatdan keyin UFC shartnomani tugatib qo'ysa ham kerak. Endi hozir jangchilarga qo'rqinchli bo'lmay qoldi. UFCdan chetlatilishi Habibning promotioni paydo bo'ldi va u ham UFCdan kam pul to'lamayapti shekilli. Menimcha Junior Dos Santos ham o'sha Eagle FC ga o'tdi. Endi bir ma'lumot tariqasida aytib o'tdim. Pul ma'nosini yo'qotmaydi, lekin auditoriya yo'qotadi. Endi Alexey Oleynik 44 yoshda 96 yil boshlagan ekan karyerasini. O'sha men taniganimda 2006 yilida o'sha ham yurtimiz Shavkat Uraqov bilan urushgan, o'shanda taniganman. Shundan buyon mana 40 59 ta jangda g'alaba qozonib, men o'zim
tugatadigan vaqt ham kelgan shekilli Aleksey Aleynikda. Sekin yelkasiga to'n kiygizib, to'pon kiygizib, uzatib qo'yadigan vaqt keldi. Xo'p. Yana prelim kartdan qaysi janglar qiziq o'tishi mumkin deb o'ylaysiz? Xo'p, prelim jangdan Mikki Gall yoqadi masalan, yaxshi hali ochiq jang ko'rsatadigan, lekin ko'p yutqazadi. Uni misol uchun jangini hali shunchaki nima deydi, zavq olish uchun tomosha qiladi. Zerikib qolmaysiz, asosiy jang kutish jarayonida zerikib qolmaslik uchun tomosha qiladigan jangchi. Jorginho Rosenstrike men e'tirof etgan bo'lardim, baribir Francis Ngannou bilan urushgan, yutqizgan bo'lsa ham, lekin o'sha darajaga yaqinlasha olgan, chempionlik darajasiga yaqinlasha olgan. Divizionning 3-ta kuchli jangchisiga mag'lub bo'lgan. Cyril Gann, Rosen Ngannou hamda Curtis Blades. Va Tibura bilan ham mag'lubiyatga uchrashish ehtimoli bor. Nega? Endi mening fikrimcha Rosenstrike Arsenal bayroq emasmi Tiburaga nisbatan? Arsenalda ham emas, chempionlik darajasiga ega emas, qanaqadir unda ichki o'sha anaqa yo'q. Ruhiyat deymizmi, chempionlik ruhiyatimi yoki xarakterimi, tabiatimi, hali parodasi deyiladi-yu. Bari jonivorligi nisbatan ishlatiladi, har xil parodalarga bo'lingan. Rosenstrike'ni ko'rmayman shu narsani. Sal irodasizlik ko'rganman avvalgi janglarida. Shuning uchun unaqa ishonmagan bo'lardi. Tiburada ham unday bir xarakterni kuzatmaymiz-da baribir. Meni shaxsiy fikrim bu ushbu qarama-qarshilikda favorit Rosenstrike. Sababi puncher hamda to'g'ri u uni nuldan keyin Ngannou o'sha boshlanishida nokautga uchratib qo'ydi-yu, qaysidir ma'noda shu jang unga og'ir kelgan va ruhiyatida pasayish bo'lgandir, lekin Rosenstrike yaxshi jangchi, Tiburaga nisbatan yaxshi, yomon demayapman. Surpriz bo'lishi mumkin demoqchiman. Ha, surpriz bo'lishi mumkin. Yaqqol outsider demayapman Rosenstrike'ni. Taniqliroq u baribir. Aytganimdek, chempionlikka juda yaqinlashgan. Chempionlik kamariga juda yaqinlashgan. Endi bu qarama-qarshilik baribir chempionlikka da'vogarlik maqomini bermaydi. Ngannouning gapi ham esimga tushyapti-da. Ngannou jangni oldin aytganki, buni bekor qo'yapsizlar menga qarshi. Bu o'rtacha daraja bu. Top daraja emas bu. Endi prelim karddan Aspen Let Raquel Pennington ayollar o'rtasidagi o'sha o'ta yengil vazn toifasidagi jang ham o'rin olgan ekan. Endi qaysidir ma'noda bu ham qiziqarli bo'lishi turgan gap, lekin o'sha reytingda unchalik katta o'zgarishni yuzaga keltirmasa kerak. Nazarimda bu vazn toifasida chempion Juliana Penya va u keyingi jangida o'sha Holly Holm Ketlin Vieira jangi g'olibiga qarshi oktagonga ko'tarilsa kerak. Endi navbat asosiy kartdan o'rin olgan qarama-qarshiliklarga. Dastlab Vince Mitchell hamda Mark Madsen jangiga to'xtalsak, bu haqida qanday fikrdasiz? Endi Mark Madsen hozir talantli o'sib kelayotgan jangchilardan hisoblanadi. G'alabali seriya unda, adashmasam 11 ta jang, 11 ta g'alaba. Agar davom ettiradigan bo'lsa, reytinglarda ham paydo bo'lib qolish ehtimoli bor, lekin raqobat juda ham kattada bu vazn toifasida. Misol uchun shunchaki yaxshi jangchi bo'lish kamlik qiladi yengil toifada. Mark Madsen kamida bonus bob jang namoyish etish kerak va Dana White hamda UFC'ning matchmakerlari e'tiborini qozonish kerak. Shunchaki g'alabali seriya bilan hozir hech kimni hayron qoldirib bo'lmaydi, ayniqsa yengil toifada. Vince Mitchell endi underdog sifatida oktagonga chiqadi-yu, tajribasi kattaroq. Favorit Madsen bo'lsa kerak. Madsen. Lekin Madsenning faoliyatidagi birinchi jiddiy raqib deb bemalol Vince Mitchellni aytishimiz mumkin, oson bo'lmaydi, lekin Mark Madsenga agar Madsen g'alaba qozonadigan bo'lsa, haqiqatan ta'kidlab o'tganingizdek, kuchli 15-talikdan o'rin olishi mumkin, xuddi Shavkat Rahmonovdek. Xo'p, navbatdagi jangga o'tamiz. Tisha Torres, Mackenzie Dern.
Mackenzie Dern yaxshi bilamiz, o'sha farzandli bo'lgandan keyin yaxshi comeback amalga oshirdi. G'alabalar qayd etdi va hozirgi kunda reytingda kuchli 5 talikka kirishga muvaffaq bo'ldi. Va o'ylaymanki, bu jangda Mackenzie Dern favorit. Braziliyalik jiu-jitsu ustasi, otasi murabbiy va otasi jiu-jitsu bo'yicha ancha yuqori darajaga ega. Lekin bu jang ham bir chempionlikka da'vogar bo'ladigan qarama-qarshilik emas. Mackenzie Dern ham, Tisha Torres ham, adashmasam Marina Rodriguezga mag'lub bo'lgan va Namayunas o'sha Carla Espraza bilan jang o'tkazadi. UFC 274-damida, yanglishmasam, agar unda g'alaba qozonsa Namayunas, menimcha Marina Rodriguez bilan jang qilsa kerak. Lekin keyinchalik da'vogar bo'lishi mumkin. Va barchaning katta qiziqishiga sabab bo'ladigan jang Hamza Chimayev hamda Gilbert Burns. Mana shu jang ham tortadi-da, asosiy jang, chunki asosiy savol tug'ilayotgan masala shundan iboratki, Chimayev atrofidagi hype bu haqiqatmi yoki fake? Shu janglar olami vakillari o'rtasida bahs Chimayev haqiqiy yoki fake? Shu narsaga javob topiladi. Chunki hurmat qilgan holda aytaman, undan oldingi raqiblari baribir o'rtacha darajada edi. Birinchi marta toplarga qarshi jang qilishni boshlayapti, chunki Gilbert Burns chempionlikka da'vogar bo'lgan, o'z vaqtida jiu-jitsu bo'yicha jahon chempioni, ya'ni u grapplingda, kurashda, parterda Chimayevdan kam bo'lmagan tajribaga ega. Endi Chimayev ham bilamiz, Shvetsiya chempioni erkin kurash bo'yicha va kurash uning asosiy yutuqli tarafi hisoblanadi. Chimayevda zarba kuchi ham bor, puncher ham hisoblanadi. Qizig'i Burns ham shunday bazasi jiu-jitsu, lekin ko'p janglarda nokaut bilan g'alaba qozonganiga ham guvoh bo'lganmiz. Faqat men bir narsaga tushunmaganim, o'sha Thompson, Steven Thompson bilan adashmasam, oxirgi marta oktagonga chiqqan edi. Gilbert Burns uchun Thompsonga o'tgan yil yutqizib qo'yganda tushunmay qolgan edim. Thompsonni o'sha kuchlilar qatoridan sekin chiqarib yuborishayotgandi, chunki u bir yutadi, bir yutqizadi, stabillik yo'q. Burns esa Kamaru Usman bilan urushgan, to'g'ri yutqizgan, lekin baribir urushgan. Ana shu jangda Burnsning qanaqadir yondashuvini tushunganim yo'q. Hattoki Kamaru Usman bilan ham bir irodasizlik ko'rsatgandek tuyuldi menga. Bitta-ikkita kuchli zarba bo'lmasa urdi birinchi raundda. Zarbasini o'tkaza oldi, sal tashabbusni ham qo'lga oladigandek tuyulib turib, bitta-ikkita kuchli zarba o'tkazgandan keyin yotib olib o'rnidan tura olmadi. U yerda unaqa uxlatib qo'ygani yo'q, chuqur nokautga uchratgani yo'q. Agar eslaydigan bo'lsangiz, o'sha jangni urdi, oyog'i sal chayqalib qoldi, yiqildi, orqaga yotdi, tepadan Kamaru Usman bitta-ikkita zarba berdi, bo'ldi, shu bilan passiv himoya namoyish etdi. Shuna xulosa qilishimiz mumkinki, Gilbert Burns tajribaliroq. Kurashi kam emas Hamzatdan va jangchi darajasi yuqori Hamzatdan hozir. Lekin irodasiz, Agar ekstremal vaziyatga tushib qoladigan bo'lsa, agar bitta-ikkita zarba o'tkazib yuboradigan bo'lsa, agar Chimayev uni bo'ynini olib qo'yadigan bo'lsa, taslim bo'ladi. Shuning uchun reyting pog'onasidan kelib chiqadigan bo'lsak, go'yoki Burns favoritdek ko'rinishi mumkin, biroq voqealarni sal o'zim ko'z oldimizga keltirib, tasavvur qilib ko'radigan bo'lsak, Hamzat Chimayevni g'alaba qozonishning imkoniyati ancha yuqori deb o'ylayman. Negaki Burnsda yetishmaydigan jihat Chimayevda to'liq yotibdi. O'sha iroda, ruhiyat va yengilmaslik xarakteri. O'zi yengilmagan ham hech qachon. Ko'pchilik aytadi-yu, yengilmagan jangchilar buni tasavvur qila olmaganidan ham qanaqadir qo'shimcha kuch oladi, motivatsiya oladi. Ana o'sha jihatlar Chimayevga yordam bersa kerak. Faqat men ko'rmaganman hech qachon Hamzat Chimayevni deylik kimdir bo'g'ib ko'rganini, og'ritib ko'rganini hech ko'rmagan yoki jag'idan kuchli zarba o'tkazib yuborib, bitta yiqilib qaytib turganini ko'rmaganman. O'zini qanday tutadi shunaqa vaziyatlarda? Buni bilmaymiz. Hamzat Chimayev darhaqiqat kurashda benazir.
Lekin uni grapplingi borasida nima deya olasiz? Grapplingini haqiqiy darajasini ko'rganimiz yo'q-da shu nechta jang o'tkazgan bo'lsam, misol uchun UFC'da. Tez yutib qo'yapti. Ha, tez yutib qo'yapti. Haqiqiy grapplingini ko'rganimiz yo'q. Katta ehtimol bilan Bjorns avvalgi raqiblariga nisbatan aytib o'tganingizdek tajribaliroq va qaysidir ma'noda bu jang sal cho'zilishi mumkin. Şu noktaya nazardan grappling qanchalik muhim ushbu jangda? Grappling juda ham muhim, lekin Chimaev grapplinggacha olib bormasligi mumkin. Aytayapman-ku, Gilbert Burns'ni hattoki Kamaru Usmanni ham kurashga tortib turib yutib ketishini ko'pchilik taxmin qilgan edi o'sha paytda. Kurashga torta olmadi. Nimadir qanaqadir to'siqlar bo'layapti oxirgi janglarda Burns'ga. Bilmadim. Chalg'idimi? Janglardan kerakli darajada tayyorgarlikni o'tmayaptimi? Lekin u o'zining kuchli jihatlarini ko'rsata olmayapti oxirgi janglarda. Shu ma'noda oxirgi raundlargacha Chimaev bormasa kerak. Balki men ham hype'ga berilayotgandirman, Chimaevning hype'iga ishonayotgandirman va balki uning haqiqatligiga ishonayotgandirman. Chimaev bir söz aytganda haqiqiy sinov bo'ladi ushbu jang Chimaev uchun aytib o'tganingiz. 2 raund ichida hal qilsa kerak. 2 raund ichida. Tushunarli. Agar ushbu jangda g'alaba qozonsa Chimaev, keyingi raqibi kim bo'ladi deb o'ylaysiz? Covington, menimcha Covingtonga qarshi qo'yish kerak. Chunki Covington uni ancha haqorat qildi. İsmini üstüden kuldu, onasını üstüden kuldu. Chimaev bunu sekin bir yon daftarchasiga qayd etib qo'ygan. UFC bunu yon daftarchasiga qayd etib qo'ygan. Chimaev hozircha media orqali javob qaytarmadi. Eng yomoni shu. Agar u ham chiqib turib mediada Colbyni haqorat qilganda bo'ldi haligi suyunchida aytadi-yu. Ha, bir ikki marta ahmoq bo'lib qolgan degan bilan ahmoq bo'lib qolmaysan. To'ydan keyin sen ham uni ahmoq deysan, shu bilan oranglar ochiq deb qo'yadi. Anzirat bu. Shunga o'xshab, agar Chimaev chiqib turib uni ham haqorat qilganda bo'ldi, orasi ochiq bo'lardi. Lekin u gapirmayapti. Bu eng yomoni. U shaxsiy qabul qilgan. U oilamni gapirdi, men oilaga o'tmayman deb turib imkon kutyapti. Undan har qanday holatni kutish mumkin. U Conor McGregor Irlandiyaga borgan-ku, Habibni haqorat qilganida. Shu lekin borgan, bormaganmi hali fakt emas. Chunki oxirgi intervyulardan birida Chimaev aytdiki, "Men MMA'da Conordan motivatsiya olganman. Jose Aldo jangida. Ha, Jose Aldo bilan jangidagi holatini ko'rib, men tushunganmanki, men undan zo'ram bo'la olaman." Xuddi shunaqa e'tiborni torta olaman. Undan zo'r pul topa olaman. Ha, undan zo'r pul topa olaman. Tarixdagi eng zo'rga aylana olar ekanman. Agar mana shu bola eplagan bo'lsa, men ham eplayman degan narsani gapiribdi. Shuning uchun men o'ylayapman-da, o'zi motivatsiya olgan, havas qilgan insonni bor urmoqchi bo'ldim. Endi u o'shanda shunaqa tushuntirganki, u o'sha oila haqida gapirdi. Din haqida gapirdi, millat haqida gapirdi, o'sha noto'g'ri gaplar uchun so'rab olaman deb bordim degan. Keyin aytdi-ku o'sha Dublin aeroportida 8 soat ushlab turishganini. Shuni bunaqa voqealiklar juda ham ko'p bo'ldi. Endi balki bo'lishi mumkin. Shuning uchun aytmoqchimanki, Hamzat Chimaevning keyingi raqibi Colby Covington bo'lsa mantiqan to'g'ri bo'ladi. Pul keltiradigan jang, ikkita trash talkingni ham yaxshi ko'radi, yondirishadi. UFC o'rnini, UFC o'zi pishitib kelyapti. Shunchaki hozir endi Covington baribir tan olish kerak top daraja. Hozir tayyor emas Chimaev top darajaga. Covington bilan jang qilishga tayyor emas. Gilbert Burns yutsa, unda ishonch bo'ladi. Tayyor ekan deymiz. Hozir nima endi 4'tan 5'te tezkor galiba hala sınavdan otmadı. 5 roundlik jangler sınavdan otmadı. Yani Burns'ni yutsa şansı bo'ladi. İki xil fikir yani Hamza Chimaev'ni galabasiga ham ishonyapsiz, mahoratiga ham shubha qilmayapsiz, lekin baribir ozgina ishonmaslik bora uni salohiyatiga. Burns'ning darajasi ham bordi bu yerda. Burns
reytingi ham balandroq, ko'proq jang o'tkazgan, chempionlik janglarida qatnashgan. Qanaqasiga uni natijasini hurmat qilmasdan bo'lmaydi-da. O'zi yo'sini nimasi qiziq? Taxminlarni umuman hech qanaqasiga o'zini oqlamasligi. İşonch bilan hech kim ayta olmaydi. Har kim har kimni uxlatib qo'yishi mumkin, har kim har bitta zarba ham. O'sha o'zingizdan tabiringiz bilan aytganda, UFC'da har doim shubhaga o'rin bor. Xo'p, bu mavzu menimcha yetarli deb o'ylayman va ikkinchi markaziy jang. İkinci ketma-ketli bo'yicha, lekin aslida e'tibor masalasida birinchi raqamli jang. Buni hikoyasini hamma biladi. Aljamain Sterling, Petr Yan, birinchi jang, Petr Yan chempion, Sterling da'vogar. Dastlabki raundlarda Sterling bosim qilgan, ustunlikni qo'lga olmoqchi bo'lgan, Yan kutdi, keyin sekin kuchli zarbalar bilan Sterlingga talofat yetkazishni boshladi, surpriz qildi, 3 yoki 4 ta yaxshi takedown amalga oshirdi, ko'tarib otdi. Va ustunlik Petr Yan tarafga o'tdi. Ya'ni jang davomida kichik comeback amalga oshirib turib, Yan dominant pozitsiyasiga o'tib olgan edi. Sterling endi jon saqlaydigan taktikaga o'tib, himoyaga o'tgan edi va ana shu jarayonda tizzalab qolgan Sterlingga o'z tizzasi bilan Petr Yan boshiga zarba berdi. Hamma esidadir endi shunchaki qisqacha eslatib o'tmoqchiman. Sterling nima qildi? Boshini ushlab yotdi, yig'ladi, vahima qildi. Shifokorlar chiqqanda bir qanaqadir o'lib qoladigan darajada reaksiya qildi. To'g'risini aytganda, u ko'tarib olib chiqib ketishadi deb o'yladim-da, uni haligani nima bo'layapti degandek reaksiyasini. Bunaqadan keyin bunaqa to'xtanishlar bo'ladi-yu, shunaqa odam o'zini yo'qotib qo'yadi. Odatda ko'tarib olib chiqib ketishadi-da, boshini boylab, ko'tarib qanaqadir MRT nimadirlarni tekshirib, haligi bosh miyasi chayqalishi yo'qmi-ekan deb tekshirtirishadi. Lekin Petr Yan qoldi. Qo'lini ko'targuncha kutdi, yig'lab chempion. Qizig'i kamarni oktagonga tashlab ketyapti-da. Ertasi kuniga kamar bilan suratlarga tushib, Instagramida ko'rsatib, chempionman deb va boshlandi. Petr Yan uni aktyorlikda aybladi, simulyatsiyada aybladi. Sterling haligi alam qilsin, men chempionman degandek gap. Va bu narsa uzoq davom etib kelib, o'tgan yili ular o'rtasida jang belgilandi. Belgilandi-da, nima bo'ldi? Aljamain Sterling bo'ynidan jarohat oldi. Eski olgan jarohati sababli jang boshqa muddatga ko'chirildi. Boshqa muddatga ko'chirildi, Sterling adashmasam operatsiya qilindi. Bo'ynidagi jarohatini tuzatdi. Yana bitta muddat belgilandi. U ham ko'chirildi. Tayyorgarlik kampiga vaqt yetarli emas deb hisoblandi va u ham ozgina surildi va oxiri mana biz kutayotgan ushbu hafta o'tkaziladigan turnirda ular yana to'qnash kelishadi. Mana shunday hikoyaga ega bo'lgan janglar o'z-o'zidan qiziqarli. Agar shunchaki Petr Yan Aljamain Sterling jangini olganda ham zo'r bo'lardi. Hatto bu revansh bo'lmaganda ham zo'r bo'lardi. Petr Yan bokschi, oxirgi yillar Muay Thai'ni o'zlashtirgan, stoykada zo'r urushadigan, afsonalarni uchirib tashlagan, Aldo bo'ladimi, Faber bo'ladimi, dominant g'alabalarga erishgan va Sterling Amerika kurashi yulduzi, haligi Golden Boy, kelajagi porloq, super iste'dod va kurashchi. Klassikada, yana bir Amerika, bir Rossiya, xullas ko'p bu yerda haligi to'qnash keladigan tomonlari, omillar. Shunda ham zo'r kechardi. Uni ustiga mana bu hikoya qo'shildi. Dahshat qiziqish bor. Shaxsan o'zim mana shu kartdan eng kutayotgan jangim Yan Sterling. Shuning uchun endi imkoniyatlarga kelsak. Tinmayapti Sterling Instagramida, ijtimoiy tarmoqlarida o'zining formasini namoyish etdi. Hayotda bunaqa zo'r formada bo'lmaganman. Bu safar boshqacha bo'ladi. Oldingi gal tag'inamman. Hali bo'ynim muammosidan qutulmagan edim.
sterlingning eng zo'r variantini ko'rasizlar, ya'ni yo'q qilinadi, bu mani darajamda emas deb tashlayapti. Haqiqiy chempion menman. Nihoyat shu hikoyaga yakun yasayman degan fikrlarni bildiryapti. Pyotr Yan yana o'sha eski jangni eslatgan holda o'zini hurmat qilgan odam bunaqa chempionlikni qabul qilmasdi deb Yanga ruhiy hujum qilyapti. Odatiy tayyorgarlik jarayonida Tiger Muay Thai'da Phuketda, Tailandda shug'ullandi. İkkalasi ham taniqli jangchilar bilan sparring sherik bo'lishdi. Ya'ni ularning mashg'ulot lageriga ko'plab MMA jangchilari taklif etildi, ishlashdi ular. Va o'ylaymanki, hattoki birinchi jangga nisbatan bunisi bir qonli, ashaddiy jang bo'lsa kerak. Yanada oshdi-da bir-biriga nisbatan nafrat, prinsipiallik, yutqizishdan cho'chish oshdi. Ular hozir o'lish uchun chiqadi oktagonga. Endi Sterling qoida buzilmasa, Sterling ham menimcha o'lish uchun jang qila oladi. Endi o'sha payt shunaqa qilish kerak edi, chempion bo'lib ketdi. Bu gal boshqacha bo'ladi va favorit baribir so'raysiz buni. Menimcha Pyotr Yan favorit. Nimani evaziga? Ruhiyat. Ruhiyat. Men Sterlingni saviyasini shubhaga qo'ymayman. Zo'r saviyali jangchi. Lekin Yanda haligi killerlik xususiyati bor-da. Azart bor. Qiyin vaziyatlarda ham hali yutqazyapti, bo'ldi mana endi yetib keldi degan vaziyatlarda ham o'zida qanaqadir ikkinchi nafas kashf qilib burilish yasab ketadi-da janglarda. Shuning uchun Pyotr Yan kardiosi ham yaxshi. Kardio ham zo'r. Endi meni nazimda ham ushbu jangda favorit Pyotr Yan avvalgi to'qnashuv kabi Sterling dastlabki raundlarni yaxshi boshlasa kerak, avvalgi jang ssenariysi ostida ketsa kerak ushbu to'qnashuv ham. Lekin Pyotr Yan charchatib oxir oqibat g'alabani o'z tomoniga og'dirsa kerak degan fikrdaman va ushbu jang g'olibi kim bilan jang qiladi deb o'ylaysiz? Dillashov. Endi o'zi Sandhagen zo'r da'vogar. Misol uchun Pyotr Yan bilan jangda ham Sandhagen yaxshi jang qildi. Pyotr Yan bilan bunaqa jang qilmagan edik hech kim. Shuning uchun endi Dillashov hali qaytish, endi qaytishga qaytdi. Qaytdi, reytingda jarohat ikkinchi o'rinda. Yo'q, jarohati ham bor edi-da, oyog'idan olgan jarohati bor edi. Hali qanaqa u qanchalik formaga tusha oladi? Dillashov to'g'risini aytaman, mana shaxsiy fikrim. Oxirgi 10 yildagi mana shu vazn toifasidagi eng yorqin jangchi. Aynan MMA jangchisi sifatida ideal jangchi. Stoyka ham bor, kurash ham bor, action bor, yorqin, muxlislarga yoqadigan jang qiladi, qonli janglar qiladi, irodali yigit, oxirgacha kurashadi, nokautlari zo'r. Hamma tomonlama men xohlardim. TJ Dillashov mana shu vazn toifasida yana chempionlik darajasiga qaytsa. Lekin mana bu Pyotr Yanlar bu vaqt ichida ancha o'sdi-da. Dillashovda pasayish bo'ldi. Katta tanaffus bu bir, ikkinchidan oyog'idan olgan jarohat va bir yildan oshdi adashmasam tiklanish vaqti. Endi Dillashov oldingi hozir yoshi ham kattaroq qancha? 30 dan aniq oshgan. Shuning uchun Dillashov endi qiynalsa kerak. Ya baribir ushbu divizionda o'sha Dillashov, Dominik Kruz, Genri Sehudolar davri baribir boshqacha bo'lganda, ular hozirgiga nisbatan. Mening fikrimcha qaytmaydi. Dominik Kruz ham bo'ldi, yetib kelgan. Oldingi tezligi yo'q. Bu bir. Genri Sehudo sportga qaytishi mumkin. Lekin bu vaznga qaytishi qiyin bo'ladi endi. Bu hozirgi ko'rinishi bilan vazn tashashiga ishonish qiyin. Dillashovni aytdim, agar to'liq tiklana olsa,
bitti ikkita zo'r jang o'tkazishi mumkin, ammo yangi raqobatchi bo'la olmasa kerak. Shaxsiy fikrim. Lekin men sal boshqacharoq fikrdaman. Ayting, Dillashov juda yaxshi raqobatchi bo'la oladi. Mening ham shaxsiy fikrim. Simpatiyangiz bor-da, Dillashovning uslubiga simpatiyangiz bor. O'sha Dillashov ko'z oldingizga kelyapti. Cody Garbrandt'ni yutgan Dillashov ko'z oldingizga kelyapti, nokautga uchratgan. Lekin o'sha Dillashov qaytishi to'g'ri, qaysidir ma'noda endi uzoq muddatli tanaffusdan keyin yaxshi formaga qayta olsa agar yaxshi raqobatchi bo'ladi. Sen Hagen ochkolar bo'yicha yutgan edi, adashmasam. Qaytgandan Sen Hagen ochkolar bo'yicha yutdi, lekin haligacha o'sha jangni Sen Hagen gapiradiki, men o'sha jangda g'alaba qozondim deb. Sen Hagen yuta olmagandi ishonchli tarzda. Mana endi solishtiring. Ya endi har bir jangda har xil vaziyat yuzaga kelishi mumkin-ku. Dillashovni potensiali yaxshida, baribir kutilmagan uslublari bor, kutilmagan vaziyatlarni yuzaga keltirishi mumkin. Endi menga qo'l qo'yib bersa, hali bitta savolingiz bor edi-yu. Kompyuterda o'ynaganingizda qaysi jangchini tanlardingiz? Misol, bu vazn toifasida o'ynaganimda Dillashovni tanlardim. Yoqadi o'zimga, shu tiklansin deyman. Yaxshi jang bo'lardi, qisqasi. Agar kim biladi, Dillashov yaxshi formada bo'lsa, Pyotr Yan bilan Sterling bo'lsa-chi? Sterling qandaydir zerikarli jangchida baribir. Yutqazish ehtimoli katta deb o'ylaysiz, Sterling. Dillashov aniq yutadi. Sterlingni aniq yutadi, Dillashov. Demak, Pyotr Yan Sterlingni aniq yutadi deb hisoblaysiz. Aniq yutadi. Aniq yutish. Yaxshi. Siz kabi ishonch bilan aytishni xohlaysizmi mana? Meni hayron qoldiradigan jihati Sterlingda ko'rmayapman-da, to'g'ri, o'sha dastlabki jangda, dastlabki raundlarda yaxshi harakat qildi. Lekin kurashchi dominantlik qila olmadi parterda Pyotr Yan ustida. Bo'lmasam kurashchi, o'sha asosiy quroli kurash. Kerak bo'lsa Pyotr Yan takedownlarni amalga oshirib qo'y. Endi zarba bobida, o'sha zarba kuchi borasida endi Pyotr Yanga bas kela olmaydi stoykada. Endi kurashda shunday holat yuzaga kelgandan keyin baribir ustunlik Pyotr Yan tarafida. Qabul qildik. Qabul qildingizmi? Biz o'zim asosiy jangga o'tamiz, Valkanovski koreyalik zombi. Aleksandr Valkanovskiyni videosini ko'rdim, mashg'ulotlar videosini. Uni murabbiyi shunaqa yondashuv qilar ekanki, janglardan oldingi tayyorgarlik jarayonida uni eng qiyin vaziyatlarga tushirar ekan. Zo'rg'a kurash bo'lgandan keyin yana bitta kurashchini bo'g'ishga majbur qilar ekan. Yana keyin ketidan yana bitta kurashchini chiqarar ekanki, toki o'sha to'kilib qolgan holatida ham u taslim bo'lmasligi uchun. Va bu narsa ish bergan, chunki Brian Ortegaga qarshi jangda Ortega uni gilitinaga tutgan edi, bo'ynini toza olgan edi. Bo'g'ganida ancha sekund bo'g'ib ushab turgan edi, bu chiqib ketdi. Aleksandr Volkanovski chiqib ketdi. Shuning uchun o'ylaymanki, Volkanovski bardoshli oxirgacha kurashadigan yigit. Qiziq tomoni zombi ham shunday. Koreyalik zombi ham shunday. Mana shu koreyalik zombida bitta nima bo'ldi? Bilasiz, Janubiy Koreyada qonun borki, shunaqa har bitta yigit kishi harbiy xizmatni o'tash shart. Va o'sha qonunga bo'ysingan holda u 2,5 yilmi xizmat qilib keldi. UFC'de 2,5 yil pauza qildi. Pauza qilgandan keyin qaytib g'alaba qozondi. Va endi mana chempionlik jangiga yetib keldi. Men aytmoqchi emasman, u o'sha pauzasi sababli yutqazadi deb. Lekin baribir qaysidir joylarida, balki kardiosida, 5 raund distansiyasida qaysidir joylarida mana shu narsa sezilib qolishi mumkin va Aleksandr Volkanovski aynan
oxirgacha 5 raund kurasha oladigan kardio mashina sifatida mana shu jangda g'alaba qozonsa kerak. Men bu jangda nokaut kutmayman. Chunki bu ikkita yirtqich taslim bo'ladiganlardan emas. Volkanovskiyni bo'g'ib bo'lmaydi, zombini bo'g'ib bo'lmaydi, lekin zombini uxlatib bo'ladi. Yair Rodriguez eslaydigan o'zi qiziq tomoni ochkolar bo'yicha koreyalik zombi g'alaba qozonayotgan bo'lgan Yair Rodriguez ustidan va g'alaba qozonayotgan jangning oxirgi sekundida, oxirgi sekund, shunday sekunddan keyin sirena yangragandek tirsagi bilan nokautga uchratib qo'ygan. Shunday yiqilib uxlab qolgan. Shuning uchun bu safar ham men boshqacha fikrdaman. Ya'ni siz nokaut bo'lmaydi dedingiz. Men nokaut bo'ladi deb o'ylayman. Ya'ni Volkanovskiy koreyalik zombini nokautga uchratishi mumkin. Yoki o'sha aytib o'tganingizdek, muddatdan avval, jang muddatidan avval yakunlanishi mumkin. Sababi o'sha koreyalik zombi nokautga uchragan faoliyati mobaynida. Volkanovskiy umuman uchramagan nokautga, u bir marta mag'lubiyatga uchragan bo'lsa, texnik nokaut bo'lgan ekan, adashmasam. Qolaversa u regbidan chiqqan, juda ham bir chakaygi baquvat, jag'i baquvat. Agar u nokaut ke uchrash kerak bo'lganda Holloway'ni zarbalari uni nokautga uchratardi. Max Holloway bilan qancha 50 daqiqadan ko'p jang qilgan, rostdan ham nokautga uchramagan insonni hozir nokautga uchratish imkoniyati juda past bo'lsa kerak. Nima deb o'ylaysiz? Holloway Volkanovskiy o'rtasidagi ikkinchi jang borasida haqiqatan Volkanovskiy g'alaba qozonganmi? Durang qayd etsa ham bo'lardi. O'sha jangda masalan Durang qayd etsa, chunki epizodlarda Max Holloway burilish yasay olgan alohida epizodlarda. Umumiy kartinada Volkanovskiy endi muvozanatdan ham chiqargan. Ha, umumiy kartinada yutib ketdi deyishimiz mumkin. Alohida epizodlar bo'yicha Max Holloway yorqinroq ko'rildi. O'z Max Holloway yorqin jangchi-yu, Volkanovskiy sal zerikarli jang sifatida qabul qilinadi muxlislar tomonidan. Shuning uchun ham balki shunday ko'ringandir. Yana o'sha simpatiya, yana o'sha e'tibor ko'proq bo'lgan Max Holloway. Lekin haqli Volkanovskiy qilgan mehnati, o'sha faoliyatida qanaqa qadamlar tashlagani va faoliyatini qanday o'zgartira olgani, chunki u tabiiy vazni bo'yicha hattoki o'rta vazndan ham og'irroq bo'lgan. Lekin hozir vazn tashlab yarim yengil vazn toifasida ishtirok etyapti. Ana shu mehnat nuqtai nazaridan Volkanovskiy munosib va o'ylaymanki, u chempionlik kamarini himoya qila oladi. Koreyalik zombiga qarshi. Navbatdagi raqibi kim bo'ladi agar Volkanovskiy g'alaba qozonsa? Navbatdagi da'vogar kim bo'lishi mumkin? Max Holloway. Max Holloway. Yair Rodriguez. Holloway o'rtasidagi trilogiya bo'lishi haqiqatga yaqinmi? Yair Rodriguezni chempionlik jangida ishtirok etishidan ko'ra. Yair ham ishtirok etishi mumkin. Yair yutqazdi shekilli. Max Holloway yutqazgan. Shu yana o'sha sport prinsipi nuqtai nazaridan Max Holloway Yair yutgandan keyin Yair Holloway'ni ustidan sakrab o'tib chempionlikka da'vogarlik qilmasa kerak. Yana bitta boshqacha variant bor. Agar Zabit Magomedsharif qaytsa, Zabit qaytgani bilan chempionlikka qo'yishadimi uni? Misol uchun aynan o'sha Yair Rodriguez ham xuddi chetlatilgan reytingda adashmasam 2 yoki 3 o'rindami deykin chetlatilgan va qaytarilganda yana o'sha reytingda o'sha o'ringa qaytgan. Zabit Magomedsharif ham shunday bo'lishi mumkin. Qiyin masala. Unga birdaniga chempionlik jangini berishmasa kerak. Lekin Zabitni o'zi ham aytayaptida faqat chempionlik jangida ishtirok etishi mumkin deb. Danaga kerakli jangchi, bir yorqin jangchi-ku Zabit Magomedsharipov tomoshabob bir jang ko'rsatadigan. Keyin yaxshi, yaxshi variant, lekin hozir iloji yo'q deb. Keyingi, ya'ni aynan keyingi jangda iloji yo'q bo'lsa kerak. Nazarimda shaxsiy fikrim shunaqa. Hozir u faqat chempionlik jangida tushaman deb, misol uchun haligi hamma yutqazib yuradiganlar bor-ku. Cowboy Cerrone ham shunday deyish mumkin.
Bunu gapiraveradi, lekin Dana White'ning o'zini prinsiplari bor. Lekin baribir zabit kerak ushbu divizionga. Va bizda ushbu dasturimizni kuzatib boradigan o'sha bitta sonini efir kuzatdik, lekin o'sha birinchi raqamli muxlisimiz deb aytishimiz mumkin. Blogger ukamiz bor, Mahmudjon Jabborov degan, aynan o'sha MMA ga ixtisoslashgan, MMA borasida yangiliklarni yoritib boradigan blogger shu savol yo'lladi sizga. Xo'p. Hamzatning hype'i mozidagi shu kabi qator jangchilar, Conor McGregor, Brock Lesnar, Israel Adesanya, men bunga Anderson Silva'ni ham qo'shib qo'yardim. Yoki boshqalar fonida qay darajada o'z turg'unligini saqlab tura oladi? Haqiqatan ham UFC har bitta jangga million PPV'lik jangchini ishlab chiqarmoqdami yoki bu shunchaki navbatdagi shishirilgan havo sharimi? Yo'q, juda havo shari demagan bo'lardim. Baribir bor unda, talanti bor, iste'dodi bor, chunki u bilan sparring o'tkazayotganlarning ko'pchiligi aytyapti. Bola haqiqatdan ham iste'dodli, haqiqatdan tabiiy kuchi bor va o'ylaymanki bitta-ikkita qoqilishi mumkin. O'zi aytganchalik tarixdagi eng zo'r jangchiga aylanish ehtimoli kamroq u. Lekin o'z vaznida, o'z zamonasida eng zo'r bo'la oladi. Taxminan shu pog'onaga qo'ygan bo'lardim. Tushunarli. Qachondir pound for pound yetakchisi bo'la oladimi? Qiyin masalada bu aytayapman-ku, hech bo'lmasa 4 raund ko'rishimiz kerak-da uni. Biz bilmaymiz uni qanaqa o'zini tutadi oxirgi raundlarda. Ekstremal vaziyatlarda qanaqa o'zini tutadi? Kardiosi qanday darajada? Hype'ga ishonyapman. 90% ga ishonyapman. Xo'p, navbatdagi savoli Aleksandr Volkanovskiyni tarixdagi eng yaxshi yarim yengil vazn chempioni deya olamizmi? Agar unaqa bo'lmasa, buyuk Aleksandrni ushbu maqomdan qanday to'siqlar ajratib turibdi? Bo'la oladi. Bo'la oladi. Hozir unaqa emas. Lekin bo'la oladi. Unda hali vaqt bor. Mana Zombini yutsa, Holloway'ni yana bir marta yutsa, uning o'sha merosi to'liqonli bo'ladi va o'shanda buyuklar qatoriga sekin-sekin qo'shishni boshlasa bo'ladi. Tushunarli. Qadrli do'stlar, UFC 273 turniriga oid dasturimiz shundan iborat edi. Navbatdagi sonlarimizda yana UFC olamida ro'y berayotgan, umuman yakkakurash olamida ro'y berayotgan eng sara voqealiklar borasidagi fikr mulohazalar bilan o'rtoqlashib boramiz. Davron aka, rahmat katta, sog' bo'ling. Hammaga omad.